mumkin. Aka 1 minutga qo'yib tura olasizmi bu yoqqa? Oddiy mashinada yurganda qatta edinglar, aka. Voy, ochasizmi? Bu orqaga odam o'tkazasizmi? Ko'ramiz, aka, odamiga qarab. Assalomu alaykum. Qalaysiz, tuzimsiz? Mashinangiz zo'r ekan, ish qilasiz. Mashinam aka zo'r emas, lekin alhamdulillah, Matizligida alhamdulillah deganimga bugun mana shunaqa mashina olganman-da. Men aka hamma ish qilganman. Yaxshi kunni ham, yomon kunni ham ko'rganman, lekin hech qachon nolimaganman. O'zimni chiroyli ko'rsatib yurganman. Onamni saxiy o'g'illariman. O'sha ismimga sootветствовать qilib yuraman. Shunday joylarni ko'rganman, aka, ani pulga jigar-jigarni otib ketganini ko'rganman. Nima desa bo'ladi? Lekin isbotlash uchun aka bu hayotda inson pulni yaratganini isbotlab berib, qora kunlarni ham ko'rganman, aka. Ovqatlarning ichidan go'shtlarni qidirib, onani sog'inib, o'tib ketdi hammasi. Aka, ko'rinib turibdi, qiyinchilikdan, noldan ko'tarilganga o'xshaysiz. O'shanisi mazada, aka. Siz oddiy mashinada yurganda qanday edingiz o'zi? Qachon oldingiz buni? Buni aka birinchi bo'lib siz ko'ryapsiz. Hech kim ko'rmadi hali, eng qizig'i. Ko'rinmasdan yurdim lekin, bor kechga bir chiqib. Oldin nima qanaqa ishlar qilgansiz, aka? Men oldin aka taksi ham qilganman, mo'kida ham ishlaganman. Любой ish qilganman, aka, rabatagaman, qisqa qilib aytgan. Pul baxt olib keladimi mana? Pulsiz yurgan ekansiz, hozir mana pulingiz bor, mashinangiz bor. Bormi farqi? Yo'q, aka, pul baxt olib kelmaydi-yu. Nima desa bo'ladi? Baxtga boradigan yo'llarni osonroq qiladi, tezroq borishga, aka. Pulingiz bo'lsa, rektasizda hozirgi til bilan aytib. Atak pul baxt olib kelmaydi, aka. Men uchun baxt ota-onam duosi, aka. Boshqa narsa baxt bo'la olmaydi, tatimaydi. Nima oldingiz endi? Qimmatbaho bundan tashqari mashina emas. Men aka soat oldim-da. Ana shu soat so'ramoqchi edim o'zi. Yo'q, bu soat bunaqa qimmat emas, aka. Aytaymi, aytish. 4,5 mingga tushdi, aka. Nima? Qimmat 4,5 ming so'mmi? Yo'q. Ko'k edi. Ha, ko'k edi, aka. Gap yo'q. Bizga nasib qilsa, bekitibsizmi? Ha, shu bekitib. Qo'lim kelsa olib ketib qolmasin-da ondan. Gap yo'q, 4,5 ming. Taqib turishga berasiz, tamam. Ha, yo'q, qiziqarish yo'q, aka. Bugun banda, ertaga sizda bo'lishi mumkin, rizq Allohdan-a. Gap yo'q, aka. Hobbilaringiz bormi, aka? Nimaga qiziqasiz? Men aka repga qiziqaman. Nima qaysi repga? Любой rep bo'lsa bo'ldi, qiziqarli. Siznikini bir eshitdim, bor-ku. Men anaqaga qiziqaman, aka. Hech kim qilmagan ishlarga qiziqaman, qarang. Hayotda qiyinroq ishlarga qiziqaman. Yengillik yaratishga. Da, shunaqa narsa. Hech kim qila olmagan ishni qilib berishga qiziqaman-da, xo'p. Hop, endi yoshlarga bitta maslahat bering, aka. Yoshlarga nima maslahat bersan, aka? O'zim yoshman hali, aka. O'zingizdan kichkinalarga aytaman. Yoshlarga, aka, maslahat hech kim bermagan maslahat. Yaxshi niyat qilish kerak, aka, harakat qilish kerak. Bitta yana narsa, aka, menda bo'lgan, xarajatni hisoblash kerak emas. Har doim berguvchidan bo'lsak, Alloh bizga beradi. Men o'zim xarajatim uchun umuman hisoblab ko'rmaganman. Nech pul ishlayapman, nech pul rasxod qilyapman. Hisoblab ko'rmaganman. O'shanisi zo'r, aka, qarochi. Allohga ishonib, o'zimizdan topshirib qo'ysak bo'ldi. Rahmat, aka, kattakon. Aka, charchamay, yaxshi. Qatlingiz aka o'zi, so'ramadim. Men aka, Marsga borib qo'ysam, Angren deyman, aka. Angrendan jaydari bolalardanman-da. Gap yo'q, Angrenga salom. Angrenga salomimizni aytib qo'yamiz. Obuna bo'lib qolamiz. Komment portlatib yuboradi endi. Mehmonga boramiz bir kun. Kutaman, aka, Yangiobodda. Aka,